Assalomu alaykum ushbu kanalimizning aziz muxlislari. Bugungi mavzumiz qon bosimi haqida. Arterial qon bosimining ko'rsatkichi ikkita parametrga, yuqori va pastki bosimga ega. Yuqori son sistolik arterial qon bosimi. U yurak siqilganda va qonni arteriyalarga yuborgan paytda arteriyalardagi bosimni ko'rsatadi. Pastki son diastolik arterial bosim. U yurak mushaklari bo'shashgan paytda arteriyalardagi bosimni ko'rsatadi. Arterial qon bosimining me'yori. Simob ustunining 120-180 mm ko'rsatkichi katta odamdagi arterial qon bosimining absolyut me'yori hisoblanadi. Biroq har bir odamda me'yoriy qon bosimining hajmi har xil bo'lishi mumkin. Chunki bu insonning yoshi, uning xususiyatlari, turmush tarzi, mashg'ulotlariga bog'liq. Arterial qon bosimi me'yorining yoshga ko'ra taxminiy ko'rsatkichlari mavjud. 16-20 yoshda yuqori 100-120 mm, pastki 70-80 mm. 20-40 yoshda yuqori 120-130 mm, pastki 70-80 mm. 40-60 yoshda yuqori 140 mm, pastki 90 mm. 60 yoshdan kattalar yuqori 150 mm, pastki 90 mm. Yuqori arterial qon bosimi. O'rta yoshdagi insonda qon bosimining 140-90 mm'dan yuqori ko'rsatkichi kasallik borligidan darak beradi. Biroq insondagi boshqa kasalliklarni har doim e'tiborga olish lozim. Masalan, shu ko'rsatkichlar qandli diabet bilan kasallanganlar uchun me'yoriy hisoblanadi. Past arterial qon bosimi. Katta odamdagi qon bosimining 160 mm ko'rsatkichi past hisoblanadi. Ikkinchi tomondan, har doim katta yuklamalar tushadigan odamlarda, masalan, sportchilarda 160 mm yoki hatto 90-50 mm qon bosimi ham me'yor hisoblanadi.